Farg'ona viloyatida havo harorati keskin pasaygan. Ayni vaqtda taxminan biz olgan ma'lumotlarimizga ko'ra -6 yoki 7 darajani tashkil etadi. Ya'ni havo juda sovuq. Qishloq ahli qishga alohida tayyorgarlik ko'rganlar. Shu sababli ular hech qachon kunidan nolimaydi. Ko'proq shukrona keltiradilar. Qishlog'imizda, ayollarimiz ayollari doimiy qishga, sovuqqa qaramasdan hammasi uzun tomorqasida band, ayollar uy yumushlari bilan band, hech kim nima bo'sh o'tirmaydi, sovuq demaydi. Hamma o'zini harakati bilan o'zini ro'zg'orini chiroyli qilib tebratib turadi. Samimiy qishloq ahlining kundaligiga guvoh bo'lish maqsadida manzilda bo'ldik. Bu yerdagilar erta uyg'onib faoliyatga kirishadilar. Uy yumushlarini boshlaydilar. Jamila opa Sultonqulova tong sahar uyg'ongan. Ertaman soat 5 da uyg'onaman. Mol sog'aman, shu kelib temperaturamizni nonushta qilamiz. 3 ta sigir har kuni 10 litrdan ko'proq sut oladi opa. Endi yangi tug'di, 10 litrgacha bor, xudoga shukr. Yana bittasi tug'adi. Shu ro'zg'orimizga o'zimiz otgan sotamiz, tirikchilik. Sog'ilgan sut suzg'idan o'tkaziladi. So'ngra opaning turmush o'rtog'i o'choqni hozirlaydi. Sut qozonda pishiriladi. Sutni pishirib, qatiqlar o'tib, suzmalarni qilib bozorga olib chiqamiz. Qaymoqlarni sotamiz. Qishloqning tongi ham boshqacha o'tadi. Toza havo va shovqinlarsiz hayot. Jamila opa yashayotgan manzilidan faxrlanishni aytadi. Bunga sabab ham bor deydi. Qishloqning sharoitlari hamma mevadan yeysiz. Mana xudo xolasa yerlarimizga yana kartoshkalar ekanmiz. Mana bozordan sotib olmaymiz. Mazza qilib yashayman. Uylarimiz pechka, mana qishda pechkalarni yoqib, nonlarni isitib, yong'oqlar chaqib, nevaralar bilan, bosh egalar bilan choyni ichib, astoydil xudodan so'rab o'tiramizda. Bu xonadondagi ayollar ham faoliyatga kirishganlar. Ovsinlar tong sahardan non tayyorlashga kirishdilar. Non lazzatli bo'lishi uchun ko'k piyoz, kashnuch hamda qoq solganlar. Muqaddas opa nonlarni birma-bir yoyib chiqadi. Oilaning erkagi esa tandirda o't yoqadi, qizitadi. Bu uchun shox-shabalarni terib keladi. Sayyora opa esa tandir qizganmi yoki yo'q nazoratga oladi. Uning aytishicha, xamir maxsus tegirmon unidan tayyorlangan. Bug'doydan bo'lgan. Bug'doy tottirib kelib yozda olamiz. Olib, qishda tottirib, tegirmonlarda keyin pishirib yeymiz bunday qilib. Uni kaloriyasi kuchli, har tomonlama. Har 4 kunda non qilamiz. Nechta yopasiz tandiringizga nechta? 16 ta sig'adi. 16 ta non yopaman. Yana Sayyora opa aytadiki, tandirda yopilgan non tabiiy issiqlikda sekin-asta pishgani uchun uning hidi o'ziga xos mazzaga ega bo'ladi. O'tda noni boshqacha bo'ladi. O'tda pishgan ovqat ham boshqacha bo'ladi, shirin bo'ladi. Haqiqiy pishadi o'shanda. Yillar davomida qishloqda yashayotgan opa tug'ilib o'sgan maskani uning uchun eng aziz va eng yaxshi joy ekanini ta'kidlaydi. Shu bois qayerga bormasin, qaysi sharoitda yashamasin, tug'ilib o'sgan qishlog'i uning uchun hamisha eng muqaddas va eng qulay makon bo'lib qolaveradi. Men shaharda qarindoshlarimnikiga boraman-da. Borib men yerda turgim kelmaydi. Chunki biz hamma yo'g'imiz omborimizda. Keraklicha olib chiqib ishlatamiz. Qolmadi degan narsa yo'q. Yozda hamma yo'qni qilib olamiz. Qishda doimiy olib omborimizdan olib chiqib yuramiz. Unimiz, hamma yo'qimiz, kartoshka, piyozlarimiz ekib olamiz o'zimiz. Men shaharda qiyin ko'raman. Qishloq yaxshi bizga. Bunday qilib non yopamiz. Non yopsak nonimiz qolmadi demaymiz. Doim nonimizda turadi uyimizda. Tandir qizigunga qadar Sayyora opa qaynonasi o'tirgan xonadonga kiradi. Avvalo uyini isitadi. So'ngra qaynoq choy damlab, ishida davom etadi. Manam yorim bordi, yurgan ekanman. Salimbaxon aya Komilova 85 yoshni qarshilagan bo'lsa-da, hali hanuz tin olishni istamaydigan, mehnatdan zavq oladigan insonlardan. Har kuni ertalab qo'shnilarni uyga chorlaydi. Qo'shni ayollar uning xonadoniga yig'ilib birgalikda chorsi tikadilar. Salimbaxon aya bu mashg'ulotni og'ir mehnat emas, balki qalbni yayratuvchi ovunchoq deb biladi. Qishda shunaqa yig'ilishib, shunaqa ishlar qilamiz. Allohga shukr, mana 85 ga kirsam ham ko'zim yaxshi ekan, shu yina ishlarni qilyapmiz. Qo'shnilar bilan hammani chaqirib, birga bitta choy damlab olib, qo'limizdan kelgancha qizlar ovqat qilib beradi.
Mahallaning katta yoshdagi ayollari chorsi tikish bahonasida bir joyga yig'iladilar va shu orqali hayotdagi yangiliklar, mahallada bo'layotgan voqeliklar haqida suhbatlashadilar. Chor tikamiz, ana bittasi falonchi qizini beribdi, o'g'liga kelinga bo'libdi degan gaplarni gaplashib o'tiramizda. Endi Alloh uni ko'rganingizga g'iybatdan gaplashmaymiz. To'g'ri gaplarni gaplashib o'tiramizda, Xudoga shukr. Tushlik vaqti yetib kelgach, Muqaddas opa o'choq boshiga o'tdi. O'choqqa o'tin solib, olovni avj oldiradi va mehr bilan ovqat tayyorlashga kirishadi. Qozonda ovqat qaynar ekan, hovliga yoqimli hid tarqaladi. O'choqda ovqat qilishda yashishdi bo'lakcha. Uni ta'mi boshqacha bo'ladi, shirin bo'ladi. Bizga endi hoji ona shuni o'rgatgan. Shu qishlarda katta bo'lib. Hozir necha kishi uchun ovqat tayyorlayapsiz? 8 kishi uchun ovqat tayyorlayapman. Zerikmaysizmi? Yo'q, zerikmayman. Shunga o'rganganman, shu qishlarda tug'ilib katta bo'lganman. Tandirdagi non ham pishdi. Xonadon egalari birma-bir yig'ilib, dasturxon atrofida jam bo'ladilar. Issiqli non uzilib, yangi tayyor bo'lgan ovqat ham dasturxonga qo'yiladi. Qalampir kimga kerak? Zarifa opa tushlikdan so'ng issiqxona tomon yo'l oladi. U yerda o'z qo'li bilan ekib parvarashlagan qulpunaylar bor. Issiqxona ichiga kirganida navbat-navbat qizarib pishib borayotgan qulpunaylar ko'ziga tashlanar. Har biri mehnat samarasini eslatadi. Endi ko'p olmasak ham hozircha o'zi qishda shu bolalar kelganda yeb nima qilishadi. Undan yog'i sotib yurgan paytimizda 60 kilo shunaqa nimasi yetardi. Bundan tashqari Zarifa opa o'rik bargakchiligi bilan ham mashg'ul bo'ladi. U ozgina nam tortib qolgan o'riklarni ayvonga olib chiqib, quyoshda yoyib qo'yadi. Har bir bargakni diqqat bilan ko'zdan kechirib, shikastlangan yoki sifatini yo'qotganligini alohida saralab chiqadi. Bu o'riklarni nima qilib turib, yaxshi yomonlarni ajratamiz. Qo'ygandan keyin shu bozor kunlari xo'jayinim optim olib borib tarqatib keladi. Bir 200 kilo, 300 kilo talab bor, ha. Olib borib tarqatib keladi. Qishloqda zerikish degan narsa yo'q. Bu yerda har bir odamning o'z yumushi, o'z tashvishi bor. Ertadan kechgacha kimdir yer bilan band, kimdir chorvasiga qaraydi, yana kimdir uy ro'zg'or ishlari bilan mashg'ul bo'ladi. Har bir kun mehnat va harakat bilan o'tadi. Shuning uchun vaqt qanday o'tib ketganini ham bilinmaydi. Sovuq bo'lishiga qaramasdan hammasi chiroyli qilib ro'zg'orlarida o'sha qozonda gaz bo'lmagan taqdirda ham chiroyli qilib o'choq, tandirlardan foydalanishib yo'q degan narsa yo'qda, Xudoga shukr, shukronalik bilan. Ana shunday doimiy mashg'ulotlar qishloq hayotini mazmunli, odamlarni esa serg'ayrat va faol qiladi. Shahar hayotidan biroz zerikkan bo'lsangiz, qishloqqa keling. Ahror Ziyodov, Safar Ismoilov, Ruxsor News uchun maxsus.